Kiravering. 얼굴 한번 봐도 돼요? To'g'rimi? O kiyimlari turibdi, ko'rdingiz a? O'sha kuni kiygan kiyimlari. 네. 경찰서 변택에 있어요? 네. 네네. 네. 가까워요. 네네, 알겠습니다. Xullas, Koreyadagi yurtdoshlar, mana shu videoni срочный hammaga tarqatasizlar, chunki hozir biz Pyontek degan shahardamiz. Mulkxonada yotibdi ekan. Hozir endi biz Melisadan ruxsat olishimiz kerak. Melisa ruxsat bersa, inshaalloh O'zbekistonga, vatanga jo'natishni boshlaymiz. Mana shu morgxonada yotibdi. Pyontek shahrida. Iltimos sizlardan maksimalni tarqatib duo qilinglar. Kechadan beri yoki undan oldin 3 kundan beri mana shu qizlar orqasidan yuribmiz. Tezda vataniga jo'natishimiz kerak. Ayasi tamom bo'ldi. Hech qanaqa ehson-pehson yig'mayapmiz bu qizga. Davlat tomonidan jo'natilinadi. Kasalxona to'lovi 1,5 million chiqdimi kasalxona? Morgxona bugun nechinchi kun? 3-kun, a? Ja chiqsa 300 mingcha chiqadi. Endi qachon olib ketishimizni bilmaymiz. Kuniga taxminan 100 ming atrofida chiqadi. Duo qilib turasizlar. Inshaalloh tezroq oilasini bag'riga shu sovuq badanini bo'lsa ham jo'nataylik. Iltimos sizlardan ko'proq duo qilinglar. Biz harakatdamiz. Endi hozir Melisaxonaga boramiz. Agar Melisa tezroq ruxsat bersa, tezroq olib ketamiz. Agar ruxsat bermasa, shu yerda yana ancha vaqt qolib ketishi mumkin. Chunki jinoyat bo'lganmi, kimdir o'ldirganmi yo rostdan ham bu qiz o'zini o'zi o'ldirganmi, buni Melisalar tekshirishyapti. Koreyani bilasizlar, oxirigacha yetib mavzuni, holatni to'shni bilib, ekspertiza qilib, kecha bu bolalarga aytibdi, marhumani yorib ko'rishimiz kerak debdi. Shu boshi bilan qolgan a'zolarini yorib ko'rishadi. Xullas, inshaalloh O'zbekistonga jo'natish harakatidamiz. Duo qilib turinglar, davlat tomonidan qoplanadi hamma xarajatlari. Hozir biz Melisaxonaga boramiz aka. Melisaxonani adresini uringchi, necha kilometr? Bormi bir yarim soat bormi bu yerda? 10-15 daqiqa ketdik bo'lmasa ashga boramiz. Siz o'zingiz mashinangiz bor a? Davay, adresni menga SMS qilib bering. Xo'p. Men boraveraman o'zim. Endi boramiz, Xudo xohlasa Melisa ruxsat bersa agar tezroq olib ketish harakatdamiz. Sizlardan faqat duo qilib turinglar, maksimalniy.